2025 yil 1 yanvardan korrupsiyaga qarshi kurashish virtual akademiyasi ishga tushadi. Bu prezidentning aholi va davlat xizmatchilarining korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi bilimlarni uzluksiz oshirish tizimini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilab berilgan. Ushbu platforma qanday ishlashi haqida poytaxtimizda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbarining qarori asosida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi va Respublika bosh prokuraturasining 2025 yil 1 yanvardan boshlab aholi va davlat xizmatchilarini korrupsiyaga qarshi kurash borasidagi bilimlarini doimiy oshirish maqsadida virtual korrupsiyaga qarshi kurashish akademiyasi elektron platformasini joriy etish bo'yicha taklifi tasdiqlandi. Tadbir davomida ommaviy axborot vositalari vakillari ushbu platformani tashkil etish bo'yicha batafsil ma'lumot olish imkoniga ega bo'ldilar. Bu borada agentlikda ham bir qator vazifalari belgilanmoqda. Birinchidan, agentlik o'qitilishi lozim bo'lgan davlat xizmatchilarining kontingentini shakllantirish, akademiya bilan kelishgan holda yillik o'qitish reja grafikini tasdiqlash hamda o'quv jarayoni sifatli tashkil etilishini monitoring qilib borish. Har yili korrupsiyaga qarshi kurash milliy kengashiga virtual akademiya faoliyati yuzasidan axborot kiritib boriladi va uni monitoringi natijasi yuzasidan ma'lumot beriladi. Virtual akademiyasini yuritish jarayonida huquqni muhofaza qilish akademiyasining asosiy vazifalari quyidagilarga aks etadi. Birinchisi, tizimning uzluksiz ishlashi, kontenti va materiallar bilan muntazam to'ldirish va yangilab borish. Ikkinchisi, o'quv jarayonini tashkil etish, shu jumladan o'quv rejalari va dasturlarini ishlab chiqish. Uchinchisi, o'quv jarayoni haqida barcha ma'lumotlarni elektron bazasini yuritish, shu jumladan o'zlashtirish natijalari kurslarni tamomlagan shaxslarni reyestri. To'rtinchisi, o'quv jarayoniga malakali milliy va xorijiy mutaxassislarni jalb qilish. Virtual akademiya har bir fuqaro korrupsiyaga qarshi kurash bilimlarini, malakalarini oshirish mumkin. Shuningdek, virtual akademiyada o'qitish aholi, tadbirkorlik subyektlari, nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlar vakillari, ta'lim muassasalari talabalari va o'quvchilar, davlat xizmatchilari uchun korrupsiyaga qarshi o'quv dasturlari asosida o'tkazilishi aytildi. Tadbirda ta'kidlanganidek, virtual akademiyani yaratish jarayoni davom etmoqda.